Bazan yosh o'quvchi va talabalarning ta'lim tarbiyasiga ota-onalar, yaqinlar yetarlicha e'tibor bermasa, ularning xatti-harakati turli og'irlikdagi javobgarliklarga yo'l ochadi. Oqibat vaqtida berilmagan tarbiyani qonun doirasida hal qilishga to'g'ri keladi. Ha, hozir efirga beriladigan lavha qahramoni bo'lgan 23 yashar qiz kabi. Afsuski, qo'shnilar o'rtasida uzoq yillardan buyon saqlanib kelingan o'zaro tushunmovchilik, gap-so'zlar oxir-oqibat ularni sud idorasiga yetaklab keldi. Batafsil tomosha qilamiz. Yigirma uch yoshli qizni mana shu holga tushirgan voqealar tafsilotini ochiqlaymiz. U o'tgan yilning 17-oktyabrida qo'shni ayol bilan janjallashish ortidan bugun sudlandi. Uyimdan chiqayotganimda ani qiz turgan ekan. Bilmayman, derski muomala qotdi de, keyin o'rtog'im aytdi. Qaragan orqang senga muomala qotdi dedi. Keyin ketayotgan joyimni yarim yo'l orqaga qaytaman, nima unaqa muomala qilsam, tinchlikmi yo yo'qmi? Bular yomon gaplar bilan meni haqorat qotdi de, ya'ni borib urmoqchi bo'ldim. Urmoqchi bo'lganimda qo'lim keniyaga tegib ketib qoldik. Bir-birini sochini yulayotganlarni ajratish chog'ida zarba yegan ayolning o't pufagi yorilgan. U tortishuvning sababini quyidagicha izohladi. Sen kimsan dedi bu qizga. Keyin bu aytdiki, men shu kelinman dedi. Shunda keyin bu aytdiki, ama jami shani qiz kelinimasan dedi. Keyin shunda bu aytdiki, sal o'zingni yig'ishtirib olgin deb bu qiz qilib ketdi, unga gapirdi. Jarohatlangan ayolga yordam ko'rsatish uchun ikkinchi jabrlanuvchi avval tez yordamga qo'ng'iroq qilgan, keyin esa 102 ga. Ani qiz nezashda 02 qilyapti-da. O'rtog'im yana aytayotdi-ki, garoch, o'rtog'im aytayotdi-ki, "Nonay 02 qilyapti, qara, bor urib olmaysanmi?" deyapti o'rtog'im. 02 kelar, men bosh og'ruv qilardi. Men yaxshiroq bosh og'ruv bo'lsin dedim-da, keyin boraman-da, u qiz urib olyapman-da. Janjal paytida ayblanuvchining o'zi ham jarohat olgan. Shu sabab mojaroga uning onasi ham aralashadi. Basharasi qop-qora qon bo'lib kelyapti-da. Men o'yladimki, tishlarini ham qoqib olishdi deb o'yladim. Umuman tish ko'rinmas edi. Bilmayman, juda ham g'azabda edim. Kim qildi? Men mana uyga chiqdim, yonimdagi qo'shnim bor. Qo'limga bilmayman, qanaqadir yengilgina bitta trubama olib chiqib, "O'chiqlaringni, men mani bolam shu ahvolga solib qo'ydilaring" deb taqillatdim derazasini. "Chiqmam yaqin, nima gaping bor mani qizimda?" deb. Ani chiqmayapti u qiz. Tashqaridan turib olib, bizani so'kib turibdi-da. Ani haqorat qotdi. "Ha, bor, onang bilan o'tdi-da." Menga onam ham haqorat qotdi. Uzarni yosh qotdi. Yozuv kulich bormidi o'sha qo'lida. Derazaga urdi, baqa chiqasan-da. Qo'yingki, yana o'sha yerda mojaro bo'lib turdi. Ani jahlingiz chiqib ketadi-ku. Ush jahlingiz chiqqanda hech narsa ko'rinmaydi ko'zingizga. Biz uylariga kirdik. Tuvagini otdim, chiqmayapti. Bolasi yotgan ekan uxlab. Keyin tosh otdim. Derazasi sinib ketdi. Yetkazilgan zararni qoplashga va jabrlangan ayolni davolatishga xonadon egalarining o'zlari qariyb 8 million so'm sarflashgan. Sudlanuvchi esa bu qilmishidan bir necha oy avval ham mayda bezorilik sabab 2 marta ma'muriy javobgarlikka tortilgandi. Hammasini hisobga olib prokuror unga 3 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanishini so'radi. Bunday jazoni ona ham bola ham kutmaganini ularning reaksiyasidan bilish qiyin emas. Sudlanuvchiga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 277 moddasi 3-chi qismini A bandi bilan Jinoyat kodeksining 57 moddasini qo'llab 1 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Bu kun Nurzodbek Vohidov, Nafisa Qurbonova, Baxtiyor Jalilov, Toshkent.